Videoga olsak, qarang, men videoga olaman, siz yeb oling, qorning to'ysin, keyin narxi arzon aytasiz, ha? Yilini ayting. 22 yil. Puli nechi pul? 6,5 million. Hali to'ymagansiz aka, hali to'ymagansiz aka. Qancha yurgan bu? 64 ming yurgan ekan. Chexollari yaxshi holatda, pollikchalari bor. Gazi nima buni aka? Propan. Propan gazda to'rtta yangi ekan a ballonchalar. Karnital diska yangi ballonchalar bor ekan. Kraskasichi aka? Kraskasi yo'q, o'sha пятно lari bor. Qashqalar. Qayerda o'zi to'rttagina detalchasi o'zi Damasda? Qayerda пятно si bu? Mana bu mana bu. Qasalar bor, mana qarang. Ha, kraska sepilmagan, vakuumlik ishlar bor, to'g'rimi? Nech pul bo'lishini ayting aka, bo'lishi bo'ldi, savdosi yo'g'ini ayting. Savdosi yo'q, 6 mingga beraman. Bir olma o'tamizki, 6 ming aka. Yaxshi inson bo'lsa, qarang, qo'lda ovqat bilan kelsa bir olma o'tamiz. Yaxshi insonsan, ha? Ha? Bo'lib. Motor ходовой da ishi yo'q, to'g'rimi? Yo'q. Hech qayerda ishi yo'q. Bo'ldi. 6 ming savdosi bor.